Sen varsan her yer huzur. Huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Acayip katılıyım Ronaldo'dan. Allah sağ ol. Dayı. Dayı. Kaşlarım ağır olsun. Kaşık var mı? Kaşık var mı şurada? Nargizan. Dayı. İstemez. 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 Haydi usta. Gündüzgü aşinası. Can sağ olsun, bahtlı olsun. Aşinayım bahtlı olsun. Aka-ukalar qolmasin, harakatlanishib. Kelgan uchun rahmat. To'ylarim qutlu bo'lsin. Bir qishloq bo'lib yuringlar. Bir qishloq bo'ladi. Bir samolyot ketgan. Daydi dilim, telba dilim, takrorlaydi isming tilim. Anar ko'ksi tilim tilim, hayronim hayronim. Yetolmayman imkonim yo'q, o'zim yillar bo'ldi qisqa. Muhabbatsiz o'lganim yo'q, janonima, janonim. Sevdim desam kulganingga, sezdirmayin kuyganingga, meni yomon suygandinga, sarsonima, sarsonim. Sarsonima, sarsonim. Vasling izlab kim topdi, mehring izlab kim topdi? Bundan og'ir dard bo'lmaydi, armonim, armonim. Ozoringdan o'lsaydim, qolmasmidi armonim? Sevmasang ham sevsang, sen qalbimni tilib ketgan, gul tikonim mendan so'ra, janonim, janonim. Yuragimga tig'day botar, gulim desam tikoning, ikki o'tda kuyib o'tar, tohiringa, tohiring. Tohiringa, tohiring. Saning tuxumsaydi, qaysar yurak kulmaydi, bundan og'ir dard bo'lmaydi, armonim, armonim. Ozoringdan o'lsaydi. Olmazsa olmazımsan, mənə sən lazımsan. Səni verən Allaha şükürlər olsun, yaxşı ki varımsan. Olmazsa olmazımsan, mənə sən lazımsan. Seni her gün yeniden sevdim, yeniden bağlandım. Bütün herkesten esirgedim, her şeye kıskandım. Bu sevgimiz dastan yazdı, hikayeler boştu. İnden sonra dünya dağıla, mənə görə. Doğrusu ko'p so'raysiz, ayt, uyga borib deb. Unday zat yo'q, bizning temir daftarimiz yo'q, kechirasiz. Demasiz bormi? Ber, ber ashna, ber. Uyga o'tirmayman. Kartdan o'tib Kartdan o'tiraman. Shart emas. Shart yo'q. Biz tutib turib qo'lni og'rib ketdi. Endi ashna. Ey, tanga chiqarmadi. Yo'q, tanga chiqarmadi. Chiqarmadi. Ko'brikdan berimiz og'a. Bo'ladi. Ishdan borib qayta boshlagan bitta. Nega ular Qo'llarimga kerak. Yo'q, men uydan chiqquncha berdik aka, kechirasizlar. Ana deb qo'shib. Rustam aka biz uyalaymiz. Ben endi, mozluğu biz Biz uyalaymiz. Siz bilgachdan qilyapsiz, Navro'z aka, vallahi bilgachdan qilyapsiz. Ağır, ağır endi. Yo'q, yo'q, yo'q. Ağır endi. Bo'ldi, ağır endi. Ağır. Olmaymiz. Ha, keldik, chiqardi, o'tiribmiz. Biz rozimiz. Hayda, Oldu, hayır, hayır, kiram. Ya qizg'anch ekansiz. Bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Kimni alay? O'zidan o'yamadan. Ne ko'ringan bu? Kelinimiz ushlayman, kuyovimiz Kelinimiz ushlayman, kuyovimiz bilan. Ikkovi mushrik ekan. Ikkovi bir birdan. Qani endi? Ber ashna, ber. O'g'am ber bular. Anni gaplashdik. Ana tikkan tikkan mayda chuyda pullarni hammasini yig'ishtirib kelakasizda. Qochib Yuz yo'q. Menga yutkazib berishingiz kerak, bilasizmi? O'tkazishga uchun senga. 200 TLdan tashlab beraman. U 20 TL, 20 TL adam aldama. Da, menga bermadi. Menga Yo'q. Al buni. Izab bermayman. Bum bum bum. Давай, tik tik. Cho'zing. Tikmayman, cho'zing birinchi. Ana ko'kdan chiqaring. Menga sar bo'lmaydi. Bo'ldi. Endi tegarsan. O'tiring. Kelinni kiydiring. Matrasni beriga tushirib, kelin bilan kelib o'tiradi. Ayturafa. O'tiradi. Qo'yamiz. Yo'q, ay. Ko'rpani ostiga ham bo'sh qolmasin, aytayin. Ko'rpani ostiga bo'sh qolmasin. Bo'ldimi endi nima chiqadi? Mandan ham ishlatib. Endi urfadak biza nima qilaylik Rustam aka? Yo'q. Ha, urib. Rustam chimandan kuyovga yetib. Men sen Yo'q, kelinlar chiqarib. Biz kelinimizni bermaymiz. Bermaymiz kelinimizni. Tashlab ketib qolaman. Kelinlar tashlab bo'ldimi? Biz borib. Dasturxonga qo'yingiz. Bo'ldimi? Tay ko'rpani ostiga ham bo'sh qolmasin. Yo'q. Qo'ysin dasturxonni ustida. Qo'yadi. Asrab. Qaras, qapaqlar insofli. Bular bo'lsa insofsiz. Beshligingiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi beshligingiz. Allah Allah Allah. Hayır, çamarin oturasam şimdi. Ava, burada yalnız kullanmıyor. Ular degan. Qaysi? Mega, meganimi? Bir odam olmaydi. Bir odam olmaydi. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Uyingizni tomi baland, derazasi romi baland. Sovchi qo'ysam kulishadi, otangizni nomi baland. Uyingizni tomi baland, derazasi romi baland. Sovchi qo'ysam kulishadi, otangizni nomi baland. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim bo'layin. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim bo'layin. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yonimda qol deb yig'lama. Четыре татарина, четыре татарина, четыре татарина, ками казак, кому-то надо, никому не надо, кому-то нужно, никому не нужно, никому не нужно. Shildir shildir suvlar oqar, davlatning harg'idan qizlar ichi jonni yoqar, aylanamiz har yonidan. Shildir shildir suvlar oqar, davlatning harg'idan qizlar ichi jonni yoqar, aylanamiz har yonidan. Ayting uni. Ay endi. Yeter beğensin sen sayılan yarın. Yeter yeter bahta yeter aşıklar şunlar. Gelin ey dostlar gelin ey bugün bizde toy toy. Görün ey dostlar görün ey bugün bizde toy toy. Kızımız hem oğlumuz odan bahtım kuşluğu. Şadada öz şağıdına bugün kuşlu. Gelin ey dostlar gelin ey bugün bizde toy toy. Görün ey dostlar görün ey bugün bizde toy toy. Kızımız hem oğlumuz ovadan bahtın boşluğu. Şadada öz şağıdına bugün kavuştu. Toy bugün, bolalım şad bugün. Kaygını yad edelim, bolun şadiya. Dans edin, kaldırıp elleri, kaynatıp dilleri, aydın aytalin. Üstün taşında her gün, gide beytinler dünyada bahtlı yaşlar. Öğlenyen senin çıkyan kayıp, gireliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, Sadıyan salla sanıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, Aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün taşında her gün, bize beytinler dünyada bahtlı yaşlar. Öğlenyen çıkyan kıyık baralıyor, toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Öğlenyen senin çıkyan kıyıp giriliyor toy mekana. Toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy utlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele verip ele gel bilece balık vuralı. Вернись ко мне, ты моя лали, лали, жизнь моя лали, лали. Мы же с тобой вместе летали, сутками ночами пропадали. Ты же моя лали, лали, жизнь моя лали, лали. Мы с тобой преграды не знали, мы две стороны одной медали. Среди серых масс я бродил, а Я серее их был. Как же я такое допустил? Я остался без твоих сил. Ты дарила мне, что хотел, даже не просила взамен. Но я этого не ценил. И вдруг я потерял целый мир. Как же подойти и что сказать? Ведь извиняться поздно. Извиняться поздно. Ты меня пойми, я в этот час возле твоего дома жду тебя снова. Вернись ко мне, ты моя Лали, Лали. Ты же моя Лали, Лали. Неземная Лали, Лали. Мы же с тобой вместе летали, не пропадали. Ты же моя Лали, Лали. Неземная Лали, Лали. Мы с тобой преграды не знали. Мы две стороны одной медали. Kelaydi. Şeylar qaçaq. Cebrinden aklım hayran, gözlerim dört her yanda. Cebrinden aklım hayran, gözlerim dört her yanda. Kaymakım sen kaymakım, eyvah mı sana doymak mı? Ey kaymakım sen kaymakım, vah mı sana doymakım? Bana azap berabersen, bana azap berabersen, yanık candan doymakım, şükür candan doymakım. Ey üzüm sen, üzüm sen, kara pişmiş üzüm sen, kara perenk kızları, en sarası özün sen. Üzüm sen, üzüm sen, kara pişmiş üzüm sen, kara perenk kızları, en sarası özün sen. Oshnasi. Hammamiz aytamiz. Kel, kel, bir jinalaylik-da. Ishlab ay bo'laylik, ay bo'laylik. Ay bo'laylik, ay bo'laylik, ay bo'laylik. Ay bo'lar, ay. Jon sog'lik. Qayg'uli gaplama. Kamera qarab gaplada, kamera. Tomosha baxtli bo'lsin. Umri oxirigacha nasib bo'lsa. Bir qishloq bo'lsin dema. Aynan. Shunday bo'lsin. Samolyot. Nasib bo'lsa sunnat, barchani sunnat to'ylardan o'tirib nasib bo'lsin. Bari sog'lik salomatlik bo'lsin. Rustamashda baxtli bo'l, nasib bo'lsa qo'shqa qaray. Inshaalloh hamisha chiqib to'y deb qatnashib turaylik-da. O'g'lim qizim ko'p bo'lsin. Nasib bo'lsa nevara to'ylarda, beshik to'ylarda o'tirib nasib bo'lsin. Uylanmaganlar ham uylansin. Uylanmaganlarni ham to'ylarda chiqib qatnashib nasib bo'lsin-da. Uylanmaganlar o'qishtirilgan. Netim? Qattiq. Jon vatan. Jon jon. Tarelkada shokolad. Tarelkada shokolad. Baxtli desam maylimi, gullar desam maylimi, Rustam bilan Xurshdani tabriklasam maylimi? Hamisha to'ylarda qatnashib Haydanın. Nasib bo'lsa hamisha o'ynab turib, to'y Istamashdan baxtli bo'l kelin shuda. Nasib bo'lsa to'ylaring to'yga ulashsin-da. Mudofaa güler yuzda yuring. Sog'man to'yingda o'tirib, baxt tilayman o'sha. Sog' ol. Checha? Checham to'la bizlar. Siz ham aytdingda. Men o'tib ketdi. Rustam kayinbacham baxtli bo'lsin, nasib bo'lsa kelin bilan qo'sha qarsin. Katta Ashna baxtli bo'l. Shular bilan nasib bo'lsa uzoq umr ko'rinar. Elning altı obro'li mashqalalarning biri bo'lar inshaalloh. Rustam qo'shida baxtli bo'lar nasib bo'lsa. Eng yomon kunlarim bugun emas. Shoir. Rustam aka baxtli bo'l. Sen to'yingga pul ketma. Kiysang rahmat. Alqishlar. O'zlarini o'ynab, o'sib, ko'payib, bir samolyot, ikki samolyot qilib. Ikki samolyot, bitta. Baxtli eng yomon kunlar ham shunday bo'lsin. Nasib bo'lsa endi shu vaqtlarda nevara to'ylarda Rustamashdan baxtli bo'l, qo'shqanga qo'sha qari, baxtli taatli. Bir samolyot, ikki samolyot, uch samolyot bo'l. Qo'shqanga qo'sha qari juda nevara sunnatda hamma to'ylarni ishtirib, o'ynab ishtirib yurakda. Qaytib kiradi, gavr qo'shib Amar, Amar o'nda. Baxt tilaymiz, 10 ta bolani naqd tilaymiz. Xabari bir samolyot bo'lib ketaversin desam. Ichalmayman. Ular Avo, avo. глаза, синие-синие глаза. Мы танцуем до утра. Ey, ayaş. Между нами красота. İzinde yürüdü yürü. Ellerim ıslanmadı, başkasına eli. Buldum kudeli. Ellerim ıslanmadı, başkasına eli. Gazlar bilan o'ynashmoqqa, gazlar bilan o'ynashmoqqa, so'zi bilan oz kerakdir, so'zi bilan oz kerakdir. Ey Xorazmni ajoyib o'yini bu pakapa, Xorazmni ajoyib o'yini bu pakapa, qizdiradi bayrami to'yini bu pakapa, qizdiradi bayrami to'yini bu pakapa, pakapa pakapa, qizdiradi pakapa, pakapa pakapa, o'ynatadi pakapa. Çalda bir yanda bir yanda dengi tayı tapılmaz ey bir özü bir cahanda. Kumşi çalda bir yanda bir yanda dengi tayı tapılmaz ey bir özü bir cahanda. Paka pak paka pa hızıradı paka pa, paka pak paka pa oynatadı paka pa. Qaysi yeri? Rahmat. Hamma kenjiga qarishmalaydi, Hoş geldin kelinim. Nasip olsa bahtlı rızkallı bu. Nasip olsa çuvalını dola un bulsun, ağını dola koy bulsun, rızkı devletin un bulsun, nasip olsa balalı çağalı üzlerin bilen üzlerin uyunup, uyusup nasip olsa zangıllagan tamlarda toylar verip oynap gülüp жүрген nasip olsa. Al bunu da Rüstem. Çandırın bir. May verin de şuna. Bir. Çandırın bir. Bezme çandırma fırsatlar verin de şuna. Nasip olsa durmuşların tatlı tatlı vücudunu həmişə bir-birinə düşümlü bu nasip olsa. Hayatların həmişə şirin bulcursun nasip olsa. Amin. Hani amin. Yaşlar kuşa karısın, ölsün, köbeysin, üzleri bilen üzler nasip olsa başıga baş bulsun, malga mal koşsun, devletine devlet, rızka rızk koşsun. Tapkanlarının kazandıklarının berekesi içi de hemşe huzurunu kurup toylar verip nasip olsa zanlıların caylarda toylar verip oturmak, zanlıların maşinler minip elдің aldı nasip bolsa inat-asa vatanımıza vefalı perzentler vücursun. Ağayın qarındaş dost yarlar bilen həmişə toy dastarxanı başda görüşüp oynap görüp жүрmek müyesser qılsın. Gurbet illerde жүрüp biz nasip bolsa gurbet illerden sağ aman keldik, sağ aman ketmek müyesser qılsın. Amin, amin, amin. Şimdi dastarxanыңды quchaqlab, onu yatağının başına koyasın. Sen emez. Sen korkmayın değil mi? Yatağın başına. Şurada жер çıksın. Jiyan so'nggi bitar. Ha, sen. Hasan yine. Yurttaşınız bulsun, ışık babacanlar kollasın, Hazret Davut kollasın, jigit pirlerimiz kollasın, aziz evliyacanlar kollasın, şehit ketkenlerimiz kollasın, umidvar arvalarimiz kollasın, kollasın, qoruqlasın, bağıtlı, taqlı, rızqallı, devletli maşqala bulup, balalı, çağalı, nasip bolsa sağ aman oynap, gülüp kuşa karınar. Canım, benim canım, sensiz yaşayamazsam ne tay. Canım, benim canım, sensiz yaşayamazsam ne tay. Sovg'adet, sovg'adet, bir gecani qaytalab, qaytalab, shu gecani yoddan chiqarib bir tani. Sovg'adet, qaytalab, sovg'adet, sovg'adet, bir gecani qaytalab, qaytalab, shu gecani yoddan chiqarib bir tani. Sovg'adet, qaytalab, hacini, zicini, bana dimen, yalvaryan izizin, koyma, bir halını bir soyma. Sovg'adet, qaytalab, bana dimen, yalvaryan izizim, yeke koyma, birinin halini bir soyma. Sovg'adet, qaytalab, sovg'adet, sovg'adet, bir gecani, bir gecani qaytalab, qaytalab, shu gecani, shu gecani yoddan chiqarib bir tani. Sovg'adet, Közümün çağım qo'lingdagi, ko'zimin chog'ing uzilibdi. Negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi. Menday oshiq g'arib qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'zimin chog'im qo'lingdagi, ko'zimin chog'ing uzilibdi. Tushdi qo'yning tillosiga, tushdi vaqtning yolg'onsiga. Hayollar vafo qilar o'zi suygan shaydosiga. Tillolarga bermadim-ku, meni hamma o'ylading-ku. Sovg'a qilgan ko'zning chog'im, voy bo'ynida Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'ing uzilib, eh negadir kunlarda xayollaring buzilib, menday oshiq g'arib qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'ing uzilibdi. Shayton bilan dugonasan, endi menga begonasan. Mayli yasha orzu havasning ortidan giryonasan. Kuyganing kimliging aytar, bo'libsan hayvondan battar. Men ko'k cholmagan edim, egningni shamollar siltar. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'ing uzilib, eh negadir kunlarda xayollaring buzilib, menday oshiq g'arib qolib, boyga ko'zing suzilib. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'ing uzilibdi. Hey, yasha Hofiz. I do whatever I've got to. There ain't no limit to the things I do. 'Cause I will fight for my survival. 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 It may be by the skin of my teeth. I may have to steal like a thief. But I will fight for my survival. Yeah. Survival. I'm gonna be the last one standing. I will overcome. And I refuse to run. I'm gonna Bahona do'stlarim diydor ko'rishdik yana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum o'zlari ulug' qadamlari qutlug', qadr bilan qadrdon hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Siz aziz mehmonlarimizni barchangizni bugun 2023-yil 5 may sanasida dunyoning eng go'zal shaharlaridan biri Istanbul shahrida baxtli yoshlarimiz Rustambek ukamiz hamda Xurshida kelinimizni nikoh to'ylarida xush ko'rdik. Xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanot, oqshomingiz ham xayrli bo'lsin, hurmatli va aziz odamlar. Demak, hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz davramizga kirib kelar ekan, ularni o'rnlaringizdan turib, chiroyli gulroz va betakror qarsaklar bilan kutib olasizlar degan umiddamiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin, davom etamiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr ahdi bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehrga to'lsin. Har yili allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shunday to'yxonaga. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz davramizga kelib yetdilar. Avvalo yoshlarimizni, qolaversa ularning ota-onasini, barcha yaqinlarini shu bugungi qutlug' kun bilan muborakbod etamiz. Qolaversa to'yimizni urf-odatlarimizga bino avvalo kelin salomlari bilan davom etamiz. Marhamat, kelinimizni to'y davrasiga, kelinimizni dugonalariga keldi. Kelinimizni davramizga olib tushsangiz. Undan keyin albatta yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat darsi bo'ladi. Marhamat. Kelinimizni davramizga olib tushinglar. Avvalo urf odatlarimizga ko'ra to'yimiz kelin salomlari, undan keyin esa yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat darsi bo'ladi. Baxtim shu go'zal hayoti, taqdirdosh deb seni uchratdim. Va umrimda birinchi marta ilk sevgining zavqini topdim. Baxt shudir. Baxt shudir munosib yor topsang agar. Oppoq keksalikka yetib yashasang, yashasang-yu so'nggi damlarga qadar xuddi yoshlar kabi bir-biringni sevsang. Qandoq albatta birinchi salomimiz yaratgan Allohimizga. Undan keyin payg'ambarlarimizga, undan keyin qaynona, qaynotalar va barcha mehmonlarimizga navbat-navbat kelin salomlar bo'ladi. Albatta, kelin salomlar barchangizga qutlug' va muborak bo'lsin. Mana ketdik, davom etamiz. Kim san Kuyovonamizga katta salomlar muborak bo'lsin. Albatta, kuyovonamiz Rustam akamizdan iltimos qilamiz. Kelinimizni to'y libosidagi pardani ochib qo'ysalar marhamat. Bugun olam to'y libosida, sevishganlar raqs savdosida. Topshilarlar sizga bu oqshom kelin kuyov degan qutlug' nom. Baxtli yoshlarimiz, Rustam akamiz, Xurshida kelinimiz bugungi yangi nom, yangi unvon muborak bo'lsin. Marhamat, endi baxtli yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat dansi vals. Qani ketdik, davom etamiz. Marhamat, yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat dansi. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Ömrümü sana bağladım gülüm, dünya boşlar bahtımı buldun üyüme gelin. Bahtımı seninle gördüm gülnarım, kim alay dersin benim ömürlük bahtım yarım. Asmana kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmana kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Karşılayan günleri, yüze sığınıp gülkini, ovuşurayan gülleri. Ah gülnarım, sensin dünyada varım. Taptı seni balçını, saylan yedin kemalım. Asman kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asman kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asman kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asman kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Qolaversa, Xudoyberdiyevlar oilasini, Nurgeldi akamiz hamda yangamizni Rustambek ukamizdek mard va zabardast kuyov bilan muborakbod etamiz. Har ikkala tomonga to'ylar muborak bo'lsin. Qudachilik mingchilik bo'lsin inshaalloh. Albatta, yoshlarimizga ham uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Chunki bugun baxtli yoshlarimiz baxt deb atalmish qasrning ostonasiga ilk qadamlarini qo'yaptilar. Baxtli yoshlarimiz, bugungi to'ylaringiz muborak bo'lsin. Baxt qasrida qurbon bo'lsin. Omad yo'lga yo'llasin, o'tib ketgan bobolarning pok ruhlari bo'lsin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan har qadamda yomon ko'zlar Alloh o'zasi. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni boshlab berish uchun, ya'ni to'yimizni ochiq e'lon etish uchun Shaloyev Safar akamizni katta hurmat bilan Katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Samad akamiz Chalayev marhamat kelib yaxshi niyatlar bilan to'yimizni boshlab berishingizni sizdan iltimos qilib qolamiz. Qo'yan qadimdan gaplashib bo'lyapmi so'ngda? Assalomu alaykum, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Yo'q, şeyda. Assalomu alaykum. Mehmonlar, mehmonlar. To'yni sababkorlar ukam Rustamjon, Mushodaxonlarimiz va son kechasi. Ularni bu son kechasi bilan har kuni tabriklayman. Qolaversa mana bu musofirlikka kelgan barcha musofirlarni nomidan tabriklayman. Nasib bo'lsa baxtli, tatli bo'ling. Davlat serfarzand bo'ling nasib bo'lsa. To'ylaringiz to'yga ulashsin. Hech qachon yomonlik yuzini ko'rmanglar. Bu to'yni nasib bo'lsa bir hurmatli yurtdoshlar, hurmatli musofirga kelgan insonlar, to'yni ham nasib bo'lsa sog'lom, omon eson o'tirib, tartibli, intizomli qilib nasib bo'lsa. To'ylaringiz yana muborak bo'lsin, to'ylaringiz to'yga ulashsin. Bu to'yni ham nasib bo'lsa ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, to'yboshimiz yaxshi niyatlar bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. Endi esa baxtli yoshlarimiz marhamat o'zlari uchun tanlangan vaqt fursatlarda o'tirishingizni iltimos qilamiz. Yoshlar to'ylari muborak bo'lsin, baxtli bo'linglar. Baxtingiz xuddi qizil gul kabi ochilsin, so'lmasin sira. Qalbingiz go'yo tog' yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin xira. Albatta aziz mehmonlar, to'y dasturxonlari ochiq deb e'lon qilindi. To'y davrasiga olib keladigan barcha mehmonlarimizni siz aziz qadrbaland qadrdon mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli ham shohona dasturxonlar atrofiga taklif etamiz. Albatta elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan oshpaz akamiz, Juma akamizdan iltimos qilamiz, siz taomlarni dasturxonlarga tortib etsinlar. Albatta aziz mehmonlar, barchangiz bu oqshom Abrayevlar xonadonidagi bu baxtli kunga yaxshi niyatda tashrif buyurgan bo'lsangiz, Alloh sizlarni barchangizni uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga Allohning o'zi fayzu barokat bersin inshaalloh. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan qolaversa, sokin taronalar bilan to'yimizni davom etar ekanmiz. Albatta yana bir bor ana shu to'yimizda xizmat qilayotgan elimiz xalqimizni yaxshi kunlarida xizmat qilib, xalqimizni mehrini qozongan Do'g'onlar estrada guruhining badiiy rahbari Nazibek Shaulov hamda Xushovoz xonanda yigitimiz Kamolbek Shaulov hamda Xushovoz xonanda qizimiz Selvi Annayeva. Qolaversa, ana shu to'yimizni umrbod tarixga muhrlaydigan Xudolifa Production video studiyasining yigitlari nomidan, Nabigo to'yxonasini ishkorlari nomidan, qolaversa shu to'yimizda qatnashib turgan barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga yana bir bor uzoq umr, baxtli hayot tilaymizda to'yimizni chiroyli kuy-qo'shiqlar bilan davom etamiz. To'ylar bahona nur, diyor g'animat, dasturxonlar to'qin siz uchun. Quying, quying qadahlarni ko'taring do'stlar. Rustambek ukamiz hamda kelinimizni sog'lig'i uchun. Do'stlar, do'stlarim ko'nglida neki borini. Bugun to'y kechasi, etingiz bayon, Lazizbek kuylasin, dilda borini. Yoshlarning ko'ngliga to'lsin bu jahon. Davom etamiz, harakat eting. Barchangizga yana bir bor to'yona bayramona kayfiyat taqdim qilamiz. Ben sensiz yapayalnızım. Tabibim, erkeletip desem tabibim, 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 ishqingda meni bor bilaman. ado bo'laman. Gaplashib o'tirsam, termulib o'tirsam, yonginangda oshiq bo'lib yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Ko'rsam seni quvonaman, ishqingda gulim yonaman, qalbingdagi bir olaman, ishqingda men ado bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Qo'llarimda gul yurar tog'ni boshimda, shu San'atingizga san'at, ovozingizga ovoz qo'shilsin. San'at olamida hurmatli bo'lmay haqlar inshaalloh. Hurmatli aziz mehmonlar, barchangizga ma'lum bo'lishiga bu oqshom Abrayevlar xonadonidagi necha yillik orzular o'shalgan bu baxtli kunlar davom etmoqda. Albatta, kechamizni shahzodasi Rustam ukamiz, to'yimiz malikasi Toshkentda kelinimiz nikoh to'ylari. Albatta, yoshlarimiz bugundan boshlab mustaqil hayotga qadam qo'yadilar. Bundan so'nggi hayot yo'llarida doimo yoshlarimizga baxtu iqbol sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham kunlarga to'lsin. Omadingiz to'yga, ko'zlar quvonsin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Albatta, to'ylar ana shunday to'ylar qilish, to'y ko'rish hammaga nasib etsin. To'y kuni ketirsin hammaga omad. Doim bo'linglar siz sog' salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka, elimizda ko'paysin to'yu ma'raka. Allohim bersin hammaga boylik, Turkiyada ishlaganlarga kattaroq oylik, gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo, doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arisin, hamma qo'shgani bilan qo'shilsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, yoshlarimizni baxtiga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunday yashaganlar bilan to'yimizni davom etamiz. Albatta, hozirgi tabrik so'zlarini yoshlarimizni bu baxtli kunlarda ularga quvvatli qilib, yoshlarimizni shoirlarini, kuyovimizni do'sti hamda kelinimizni dugonalarini, ya'ni shoirlarni katta hurmat bilan davrimizga taklif etamiz. Marhamat, shoirlar, so'z navbati sizlar. Do'stlar obodlik. Gar bo'lsa vayrona ham, do'st qadam qo'ymas esa vayrona koshona ham. Intizorda uy qadrdon deb kushoda vazifa, kar oyoq qo'ysa roha, yig'lagay ostona. So'rma mendan, so'rma mendan ey birodar, do'st dunyo jonona deb, do'stining qo'lida jonona, jonona. Do'sti sodiq yo'q ekan deb, o'rtadan yurmalik, ko'ngil uyi keng ochilgan kun, do'st bo'lur begona ham, do'st bo'lur begona ham. Rahmat shoirlar, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. To'ylari muborak bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Sizga do'stim ko'nglim parvona bo'lsin. To'y ustiga to'ylar, to'yxona bo'lsin. Yig'ilgan barcha do'st oshnolar uyingizdan gulxona bo'lsin. Tilagim shu, tilagim shu kelib keling to'yingizga sadoqatli aql parvona bo'ling. Hamisha o'ynang siz, kuling jahonda sizlardan g'arib begona bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, endi esa o'zimizdagi g'am-g'ussalarni biroz bo'lsa ham unutib, shu bugungi Abrayevlar xonadonidagi bu baxtli kunga hammalaringiz o'z hissalaringizni qo'shasiz degan umidamiz. Albatta, kimdir o'zini yaxshi niyatlari, tabrik so'zlari, do'stonalari bilan tabriklasa, kimdir esa o'zini raqs tabriklari bilan tabriklaydi. Albatta, barchalaringizni davrimizga rahmatga chorlaymiz. To'yimizni shu qo'shiqlar bilan davom etamiz. Albatta, o'ynamagani qolmasin, to'y davrasi sizlarga o'tkazib, davom etamiz. Asal tatlı bog'i bilan go'zal qizlar chiroylilar qoli bilan. Yigit bilan qiz sevishsa, uyatmish, ayting qaysi kabi sevishmagan chol bilan. Sevishganlar maqsadiga yetaversa, Lazizbek baxshimiz shu qo'shiqlarni kuylab sizlar uchun Lazizbek Shavul. Rahmat. Bravo. Barchangizga tashakkur izhor etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz jumla shu shodiyona farzandlardan davom etib turadi. Ilohim ana shu to'yimizga, ana shu to'yxonamizga Abdullaevlar xonadonidagi bu baxtli kunga, bu quvonchli kunga, yaxshi niyatda tashrif buyurgan har bir inson xonadoniga Allohim to'ylar nasib etsin. To'ylar muborak bo'lsin. Albatta, qaranglar aziz mehmonlar, bizni go'zal xalqimiz, davlatli keyfli xalqimizni yuragida iymon bor, yuragida e'tiqod bor. Shu iymon tufayli, shu e'tiqod tufayli el xalqiga dasturxon yozib o'zini quvonchli onlarni, baxtli lahzalarni baham ko'radi. Sharif hamsoyasidan 100 TL plyus. Hasan o'lasidan ham 100 TL plyus. Bu plyuslarni egalarini o'zim topib beraman, maylimi? Tabiiyki kelib kuyovga beramiz. Hozir yaxshiligi berishadi, undan keyin beramiz. Albatta aziz mehmonlarimizni xalqimiz yuragida iymon, yuragida e'tiqodli, mehmonsevar, to'ysevar xalq. Albatta aziz mehmonlar, har bir inson xonadoniga Allohim yaxshi kunlar nasib etsin deymiz. Chunki aziz mehmonlar, Alloh taolo har bir narsani jufti haloli bilan yaratib qo'yibdi. Yer bilan osmonni, kecha bilan kunduzni. Bugun esa Alloh inoyati bilan yulduzli osmon ostida, Zuhro yulduz guvohligida kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Rustambek ukamiz, Xurshida kelinimiz baxt deb atalmish qasrni ostonasiga ilk qadam qo'yadilar. Bosayotgan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin, tole yor bo'lsin. Sevgi va muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sevgi va muhabbatingiz mevalari bo'lsa, to'rt mishasi sog'lom mo'min va mo'mina, muslim va muslima, shirin shakar farzandlar bo'lsin inshaalloh. To'ylaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni davom ettirish uchun kuyovbola ukamiz Rustambek ukamizni armeysk do'stlarini davramizga taklif etamiz. Armeysklarni davramizga taklif etamiz. Yaxshi niyatlari Diluz xonadoni bilan to'yimizni davom etish uchun kuyovimizni armeysk oshnalarini davramizga taklif etamiz hamda kuyovimizni oshna do'stlarini davramizga taklif etamiz. Albatta, do'st bo'lish oson, uni saqlash qiyin. O'zining do'stlik torini uni bog'lash qiyin deydi. Albatta, yaxshi kuningizda yoningizda chin do'stlar bo'ladi. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar, armeysk do'stlari. To'ylar muborak bo'lsin. O'ylamaganlar ilohim yaxshi joylarga kuyov bo'linglar. O'ylanganlaringiz ham Allohim baxtingizni bersin. Marhamat. Avvalambor Armeysk. Armeysk. Eshitayapsizmi? Armeysk baxtli bo'lin. Qizingiz ko'p bo'lsin. Inshaalloh shu eng bir baxtli sevimdan biri. Men Armeyskdan o'tdim. Baxtli istayman. Armeysk. Armeyskdan o'tdim, Gorka. Sizlarga çok rahmat, sağ olun. Rahmat yaxshi orzu istaklarыңizga biz ham qo'shilamiz. Armeysklar nomidan qoldirilayotgan sovg'alar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi aziz mehmonlar davramizga kuyovimizni sinfdosh do'stlarini, oshnalarni davramizga taklif etamiz. Kuyovimizni oshna do'stlarini davramizga taklif etamiz. Kelinglar. Do'stlik uchun oltin tillo kerak emas. Do'stlik uchun ezgu husn kerak emas. Do'stlik uchun faqat bir narsa kerak. Do'stning qalbi zilol suvdek tiniq bo'lsa bas. Do'st kishi do'st aybini aytar yuziga, oynadek yuziga ko'rsatar ayyon. Valigini sanchgan kabi ming karra orqadan gapirib yurmas hech qachon. Kuyovimiz oshnalarini, do'stlarini davramizga taklif etamiz. Kelinglar, kuyovimiz oshnalari, do'stlari, yaxshi niyatlar bilan to'yimizni davom etish uchun marhamat, kuyovimizni sinfdoshlari, oshnalarini davramizga taklif etamiz. Kuyovimizni oshnalari davramizda yo'q bo'lsa, kelinglar albatta to'yimizni o'zlarini yaxshi niyatlari, dil o'zlari bilan davom etish uchun hozir davramizga Gulmira xolalarni davramizga taklif etamiz. Gulmira xolamiz, marhamat. Kuyovimizni xolalari Gulmira yaxshi niyatlari, dil o'zlari bilan to'yimizni davom ettiradi. To'y bazmidan larzaga kelar osmon. To'y bilan orasida ushbu xonadon. Ko'ring to'y sababchilari, baxtli yoshlarimiz bo'lib jonajon. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak. Gulmira xolalarni davramizga taklif etamiz. Nima deyapti? Dunyoning shodligi narsa butun. Do'stlar diydoridan bo'lolmasiz tun. Sizlar jon bo'lib bugungi to'yda davramiz husniga qo'shingiz husn. Gulmira xolalarni davramizga taklif etamiz. Albatta yaxshi niyatlarni aytib, yoshlarimizni sevgisining simvoli bo'lgan nikoh yuziklarni yoshlarimizga taqdim etish uchun albatta yoshlarimizni ham davramizga taklif etamiz. Xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Kuyov bolamiz Rustam ukamiz kelinimizni qo'llaridan tutib davramizga olib tushishga iltimos. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Mikrofon. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga qo'shilamiz. To'yda bo'lganlarga sog'lik muborak bo'lsin. Yoshlarimizni sevgi va muhabbat ramzi. Nikoh yuziklar yoshlarimizga muborak bo'lsin. Yoshlarimiz sevgi va muhabbat ramzi bo'lgan nikoh yuziklar yoshlarimizga muborak bo'lsin. Nikohlashgan yoshlarning beshik to'ylari bo'lsin. Yoshlarning chiroyli Alloh farzand buyursin. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin. Allohim sizlarga shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ato etsin. Kelin kuyov Aralarına girin, aralarına, aralarına. Shunlar shohday chirmashing, bir-biriga yashab, og'ushida yayrashing. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Albatta aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi albatta. Navigan düğün salonu personellerinden rica edilir. Çiftimiz için hazırlanmış toy pastasını sahneye getirin lütfen rica ediyorum. Albatta aziz mehmonlar to'yimiz davom etadi. Hasan bolasi hamda Shamsiddin hamsoyasidan qo'ygan 200 lira prizni kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimizga taqdim etamiz. Keling. kuyovdan esa bitta ajoyib raqslarni tomosha qilamiz. Qani ketdik. Yoshlarimiz uchun qo'shnilardan atalgan prizda kelin kuyovga taqdim etamiz. Bitta xorazmcha bo'lsin, kelin bilan kuyov o'ynaydi o'rtada faqatgina. Qarsaylar eshitmaydi, qarsaylar. Rahmat. Endi hozir baramizga kuyovimizni birga ishlayotgan kollektiv nomida. Jili hamda jili. Marhamat. Kuyovimizni hozir kollektiv nomida Jili hamda jili. Qo'li qo'li oshpazlarimiz, to'yimizni hurmatli mehmonlari kelinglar. Jili endi jili o'yinimiz olib bormoqda. Mikrofon. Marhamat. Hoş geldiniz. go'zal bir-birlariga kelishtirgan baxtli yoshlarimizni nikoh to'ylari davom etmoqda. Bundan keyingi hayot yo'lingizda doimo baxtli iqbol sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham gullarga to'lsin. Omadingiz qo'lga, ko'zlar quvonsin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Endi mehmonlar davrani kengroq olamiz. Yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat darsi vals. Bugun to'ylarim do'stlarim, qarindoshlar o'ynaydi. Kelin kuyov davrada do'stlari ham yaynaydi. Ey do'stlarim, kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin. Shu davrani to'ldirib, baxtli yoshlar oilasi, yoshlarimiz uchun vals. Qani ketdik. To'ylar muborak bo'lsin. Davrani kengroq olamiz. Qani qani. Yoshlarimizni qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Sabira. Bye. Ko'zlar quvonadi, ko'zlar yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo. Qalblar mehri nechi, qalblar qonadi, qalblardan qalblarga taratib ziyon. Bugun to'y kechasi visol oqshomi. Ko'ngillar ko'ngilga etilur payvand. To'y bilan tutashdir insonning nomi. To'y berur, to'y ko'rur, ko'ngli sarvalar. Aziz mehmonlar, albatta to'yimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Albatta har narsani o'zini vaqti poyoni bor deganlaridek, hozir davrimizga yana bir bor to'yboshimiz Safar akamiz Chalayev keling. Yaxshi niyatlar bilan yoshlarimizga bir duo bersangiz, Undan keyin yoshlarimizni baxt yo'liga uzatib qolamiz. Shaloyev Safar akamizni yana bir bor davramizga taklif etamiz. Kelib yoshlarimizga bir duo berasiz. Undan keyin yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu-istaklarni tilaymizda, ularni baxt yo'liga uzatamiz. Albatta yana bir bor Abroyevlar xonadoniga rahmatli Do'stmurod akamiz hamda kuyovimizni onajonlari Aynabat yangamizga kelin muborak bo'lsin. Ilohim Abroyevlar xonadoniga shu kelinimiz o'zi bilan birgalikda tinchlik, osoyishtalik, fayz barokat va omad olib kelgani rost bo'lsin. Shu xonadonlarda hamisha yaxshi kun to'ylari bo'lsin. Qolaversa, Xudoyberdiyevlar xonadonida Nurgeldi akamiz hamda yangamizga Rustambek ukamizdek mard va zabardast kuyov muborak bo'lsin. Ilohim qudratligingiz bo'lsin deymiz. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizga yakun yasar ekanmiz. Demak, Safar akamiz Shaloyev keling yaxshi niyatlar bilan yoshlarimizga bir duo berish uchun sizni davramizga taklif etamiz. Albatta aziz mehmonlar, qarang, to'yimiz juda ham yaxshi o'tdi. To'y kunini har kim kutadi. Sabr qilganlar esa baxtiga yetadi. Bu oqshom Abroyevlarning orzulari ushalgan, Alloh taolo baxt ato etgan bugungi kun Abroyevlar xonadoniga yana bir bor muborak bo'lsin. Az birodarlar, hammamiz birgalikda keling, duoga qo'l ochamiz. Aka bir duo berasiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun katta to'y tantana bo'ldi. Bu to'yni sababkorchilari ham Rustam ukamiz hamda kelinimiz baxt nasib bo'lsin. Qo'shqonlarimiz qo'sha qarasin, o'zlaridan o'zsin, o'zsin, ko'paysin nasib bo'lsin. Amin. Imomimizdan maslaham desin. Shu yerda Turkiyada yurgan barcha musulmon yurtdoshlarim, barchani shunday nasib to'ylarga yetirsin. Rustam akam, qo'shqonimizdan qo'sha qari, o'ylaymiz. Baxtli, tabatli bo'l nasib qilsin. Shunday yaxshi kunlar to'ylarimiz hammamizga nasib etsin. To'ylarimiz to'ylarga ulashsin. Hammalarimiz umrlarimiz uzoq bo'lsin, yoshlarimiz uzun bo'lsin. Shunday to'ylarda ko'rishmak hammamizga nasib etsin. Amin. Yetganlar yetsin, yetmaganlar yetsin. Har bir uyda to'y bo'lsin, ota ona quvonsin. Farzandlarning baxtini nabiralar ko'rsin. Endi bugun Alloh taolo kechamiz sababchilari Rustam akamiz hamda kelinimizga butun dunyo shohi va malikasiga atagan baxtni Alloh taolo yoshlarimizga hamroh qilib tilamagan. Rustam akamiz kelinimizni davramizga tushing. Hozir kelinimiz ko'rishlar, bundan keyingi vaqt kimga nasib etadi? Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Kabalamiz, Rustam akamiz kelinimizni qo'llaridan tutib davramizga olib tushing. Iltimos. Kelinimiz gul-otadilar. Bundan keyingi vaqt kimga nasib etadi? Bundan keyingi vaqt kimga nasib etadi? Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Qani kuyovimizni oshnalari, do'stlari, o'ylanmaganlar, turmushga chiqishni niyat qilgan qizlarimiz, o'ylanlar bor bo'lsa, qani kelinimiz gul-otadilar. Qani ketdik. Sog'. Qani bormi? O'ylanishni niyat qilganlar, turmushga chiqishni, yaxshi joylarga kuyov bo'lish, yaxshi joylarga kelin bo'lish hammaga nasib etsin ilohim. Qani ketdik. Qizlardan yo'qmi? 1, 2, 3 ketdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. Bo'lmadi. Qani 1, 2, 3. Молодчик. Yaxshi joylarga kuyov bo'lsin. Alloh baxtini bersin. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu-istaklarni tilaymizda, ularni baxt yo'liga uzatib qolamiz. Yaxshilik to'yxonamizni, to'yga kelib xushnud aylay ostonamizni. O'ynab kelib, hurmat keling, aziz odamlar, eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. walls crumbling, always questioning the high. Never felt quite right. I'm reaching out like a satellite. I lost myself into the night, chasing sorry with goodbye. Why do good things die? Running from all of the thoughts in my head. I'm fighting